Sportsmenlar o'yiniga sportsmencha приз qilamiz. Man yaxshi ko'rganlarim. Bu yoqda kim birinchi tushirsa, yeyveradi. Keyingi odam tushirmaguncha. Ko'pini yeb tashlayman. Ko'ramiz. Birinchi boshlab beraymi? Siz boshlang. Давай. Bizani yangi o'yinlarimiz keldi mabodo sotuvga. Telegram kanaliga o'tib, bemalol murojaat qilaversanglar bo'ladi. Narxlari ham o'sha yerda yozilgan. Bu tushishi uchun bossanglar qo'yavermizda, именно bitta круг qilgan bo'lishi kerak. Shu aylanayotganda bosib qolsanglar, sakraydi. Hisobmi? Mayli. Tushgani yo'q. Mayli. Bundoq qilsa, так to'g'ri. Просто ushlab qololmadi tagiga anaqasi. Endi man tamaddi qilib turaveraman. Voy, ikkita burgerlik. Sosiskalarni qaranglar. Mazzani. Bo'ldi, shu bilan o'yin tugadi. Дальше qilsanglar ham bo'laveradi. Ovqat qolmaydi. Bo'ldi, shu bilan o'yin tugaydi. Вкусно ekanmi? Man yaxshi ko'rganlar. Mabodo sizga fast food brendlar aloqaga chiqinglar. Fast food brendlarni belgilab tashlanglar. Mazza qilib yeb beraman. Zo'r videolar beramiz. 2 hours later. O'sha mani teshigim tushib ketdi. Qarang, o'ynamayman. Adolatsizlik bo'ldi. Adolatli bo'ldi. Kommentga yozib yuboringlar, adolat deb yozib yuboringlar. Yo, adolatli bo'ldi deb yozib yuboringlar. Adolat o'zi santarada bo'lib qolishgan bo'ladi. Лайк, подписка, Telegram kanaliga o'tinglar.